50 ming pulingiz bormi? Arenda minmasdan undan ko'ra o'zingizga mashina olganingiz yaxshi. Sizlarga podvыкуп zo'r mashinalar topib qo'yganmiz. Probegi 100 ga yetib bormagan. Cherry Tiggo 7 Pro'lar. Bu yerda 7 Pro'lar bor. Atiga 50 ming berasiz первоначальный, mashina o'ziga qoladi. Arenda qatori to'lab boraverasiz. 2 yildan keyin mashinalar o'ziga qoladi. Bundan tashqari bu yerda Jack G7'lar bor. Ular ham bularga 50 ming berasiz, bular первоначальный, oyiga 75 mingdan. 75 mingdan 2 yildan keyin mashina o'ziga qoladi. Undan tashqari mana Перед maksimalka Prestige komplektatsiyada Cherry Tiggo 7 Pro Max mashinasi bor. Bu maksimal komplektatsiyadan bitta oxirgi pozitsiyasi, maksimalningda полный привод ketadi. A bu yerda только задний, передний. Bunga esa 150 ming первоначалка, oyiga 100 mingdan to'laysiz. Bu 2 yil 3 oydan keyin mashina o'ziga qoladi. Yo'q, faqat arenda minaman desiz, bu usloviyalar bilan ham telefon qilsanglar bo'ladi. Arendaga ham beriladi, vыкупga ham beriladi bu mashinalar. Arenda narxlarini eslatib o'tib ketadigan bo'lsam, bu Jaglar 2800 dan 200 rubl depoziti bor, 15 minggacha накопительный va mashina topshirib yuborganingiz u pul albatta o'zlariga qaytadi, shtraflaringiz bo'lmasanglar. Cherry Tiggo 7 Pro Max mashinasi 3300 dan, uni ham 200 rubl depoziti bor, 15 minggacha. Cherry Tiggo 7 Pro'lar bo'lsa 3200 dan, ularda ham aytganimizdek 200 rubl depoziti bor. Arenda minasimi yoki выкуп minasimi, uni o'zingiz hal qilasiz. Taksi park Uspexga telefon qilinglar, biz nomimizni aytsanglar, skidkalari ham bor.